Akalar, katta zdaniye, polni katyol, onaqlagacha katyol. Bu akalarimiz nafaqat katyol, obod shahar dasturi bo'yicha musor yachiklar, ashqa zo'r narsalar chiqarishadi. Hozir uni ham ko'rsataman. 1.5 ming kvadrat qanaqa deganlarga manaqa bo'ladi mana. Kelib ko'rmang, utepleniya qilinadi ichidan, steklovata, minivata, nima qo'yish kerak bo'lsa hammasi qo'yilgan. Bu 1.5 mingniki. 3 minggacha esa berishaveradi. Manaqa musor yachiklarimiz ham bor akalar. Optimda. Pul o'tkazish yo'li to'lovli bo'lsin, aloqaga chiqib qolasizlar. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Farg'onani Bog'dodga kelganmiz. Qish g'amini yozda yeb, bir yoz g'amini qishda yeb, shoshib aytorgan ekanman. Qishda g'amini akalar yozda yeb, hozirdan qishda bola chaqam sovqatmasin, ota-onam sovqatmasin degan akalarga gazdan muammo bo'lsa, to'kda itsa qimmat bo'lib ketadigan joytiga o'z-o'zini zapravka qilib, xoka bilan 150 kvadratdan 3000 kvadratgacha bo'lgan joylarni istadigan katyollarimiz bor. Xo'p, narxi bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Akalar, bitta zapravka bilan qishda obichni kunida 2 kundan oshiq 3 kungacha yetib berar ekan. 1200 dollar 200 kvadratligi. 200 kvadratli xonadon katta xonadonda endi. O'shanga bemalol yetaverar ekan. Ya'ni 10 ga 20 joyda istagani bu. Mana bu yerda 150 kvadrat bor. 10 ga 15 bo'lyaptimi shunda? 10 ga 15. O'shunaqa uyni bemalol isitib beraveradi. 1000 dollar. Buni ham bitta zapravkasi 2 kun atrofida yetaverar ekan. Ko'mir xokaga. Mana bu yerda 400 kvadratligimiz bor. Buni narxi akalar 1400 dollar. Bu ham shunaqa 2 kun atrofida bemalol yetaveradi. Ichlari izolyatsiya, pizolyatsiya hamma hisob-kitob qilib qo'yilgan. Qishda sovqatmaslik uchun endi to'q qimmat bo'lib ketyapti akalar, ko'ryapsizlar. Ba'zi joyda shunaqa bo'lib ketadiki, qishda sovuq kunida onasiz pul kelsa kelsin, to'kda istaman deysiz. Lekin svetochik bo'lib qolishi mumkin. O'shunaqa joylarga. Kimdir zapasni variant qilib qo'yadi buni ko'mirda. Gazi ham bor, to'ki ham yaxshi, lekin uy sovib ketmaslik uchun zapasni variantiga qilib qo'yadiganlarga ham zo'r. Bori ham, yo'g'i ham mana shu deb unutadiganlarga ham zo'r. Hozir aytishdi, bitta akamiz bor edi, tanish akamiz. O'sha aka haqida so'rasam, yaxshilanmi desam, yaxshi, o'tgan yili Zavatskoy bitta katyol o'rnatgan ekan, bo'lmadi dedilar, olib borib men qo'yib beruvdim, mazza qilib ishlatdilar dedi. Xullas akalar, qorma zakaz beradigan joy. Bu akalarni men ikkinchi marta reklama qilishim, u yerda bahorga to'g'ri kelib qoluvdi, mana sezon oldidan yana bir sizlarni ogohlantirib qo'yibman. Hozir buyurtma bersalaring, qishda o'chirt ko'payib ketmaydi, hozir tezroq chiqadi nisbatan katyollaring. Shunaqa. Like basamiz, boshladik. Akalar, katta zdaniye, polni katyol, onaqlagacha katyol. Bu akalarimiz nafaqat katyol, obod shahar dasturi bo'yicha musor yachiklar, ashqa zo'r narsalar chiqarishadi. Hozir uni ham ko'rsataman. Hozir mana katyollarni tayyorlanish jarayoni. Teplaman brendi bilan ishlashadi. Chok pok, lispis hammasini qiziqsizlarni kelib ko'rib olaverasizlar. Sotaman bu akadan olib deganlarga yana ham kelishtirib berishadi. Aytilgan narxdan aka ko'proq ostidan arzonroq qilib berishadi. Voy, ishlab chiqardi, xormanglar. Tuzemsizlar kerak, charchamayapsizlarmi? Zo'r. Ha, mana shunaqa ishlab chiqariladi. Keyin kraskasiga ham to'xtalib o'tamiz. Kraska toza poroshkovoy kraska. O'tda kuymaydi u kraskalar, ha? O'tda kuymasligi uchun. Shunday polni katyol. Endi azo oxiriga boramiz. 1.5 ming kvadrat qanaqa deganlarga manaqa bo'ladi mana. Kelib ko'rmang, utepleniya qilinadi ichidan, steklovata, minivata, nima qo'yish kerak bo'lsa hammasi qo'yilgan. Bu 1.5 mingniki. 3 minggacha esa berishaveradi. Manaqa musor yachiklarimiz ham bor akalar. Optimda. Pul o'tkazish yo'li to'lovli bo'lsin, aloqaga chiqib qolasizlar. Ana endi akalar, narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Abiyomi isitishi ancha-muncha katyollardan yaxshiroq effekt beryapti ekan. Xo'p. Marhum aka, bunisi? 200 kvadratli 1200 dollar. 1200, o'zini o'zi zapravka qiladi? O'zini o'zi zapravka qiladi, bunkerli, mana bunkerlar qatirilgani bor. Ha, mana, qatirilganlari bu. 200 kvadratli joyda o'zini o'zi isitib, bitta zapravka qanchaga yetadi? Bitta zapravka qilsa, fotologiya 70 kilo xokagacha rasxod qilyapti sutkasiga. Bitta zapravka qilsa 2,5-3 kungacha yetadi. O, mazza ekan. Ha, narigisi 150 kvadratlimiz, mana o'rtadagi. Mana kichik. Mana. Mana bunisi, ekishimiz. Ha.
Bular 3 kun 4 kungacha ham yetaveradi. Bular rasxod ham buni ham ana ham. Tushunarli. Bu kattasicha. Buni 400 kvadratli. 400 kvadrat joyda ham istadi. Bu ham shu 2 kun arberga yetadimi? Ha, bu ham 2 kun oshiroq yetadi. Rasxod fotologi buniki ham 1 qop yoqadi. Ha, zo'r ekan. Keyin bundan kattalarimiz ham bor. Hozir kecha teplitsaga qo'yib keldik. U 2.5 ming kvadratgacha u. 2.5 minggacha ketaveradi. 3 ming kvadratgacha ham qilib beraveramiz. Zo'r. Katta teplitsa, zavodlar, angarlar isitib beraveradi, xudo xolisa muammo yo'q. Xo'p, endi 150 kvadratni nech pul deymiz aka? 1000 dollar bo'ladi bizga. 1000 dollar. 400 dagacha. 1400 bo'ladi. 1400. 1000, 1200, 1400 aka-ni. Bular asosan xonadonlar uchun. Xonadonlar uchun, ha. Zo'r. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Optim birinchi qo'l. Mana raqami isbot aka. Yopishtirib qo'yilmagan, o'yib yozilganda. Mana shu joy Farg'ona, Bog'dodga qaradim beylar. Bog'dodga. Mana shu joylar kerak, kotel ishlab chiqaradi. Hozir ichkariga ham kirib-kirib, bitta-bitta video ko'rsatamiz.